Bilamizki, bugun kunda bozorlarimiz, rastalarda biz iste'mol qilishga odatlangan mahsulotlar turlari yanada oshib bormoqda. Dasturxonimiz chiroyi, barakasini ko'rsatib turuvchi bu noz-ne'matlarning ko'payishi quvonarli hol albatta. Biroq aholi xonadonlariga kirib borayotgan iste'mol mahsulotlarining barchasini ham sifat kafolatlangan yoki qonuniy ravishda sotilyapti deb ayta olmaymiz. Boisi oramizda shunday tadbirkorlar borki, iste'molchilar salomatligidan ko'ra tuzukroq daromad olishni, nima qilib bo'lsa-da o'tmay qolgan mahsulotini o'tkazishga harakat qilishadi. Biz ko'rsatuvimizning ushbu sonida bozorlarda sotilayotgan go'sht va go'sht mahsulotlari, sut hamda qattiq mahsulotlarning sifati, muddati, huquqiy kafolatlanganligi borasida o'rganishlar olib bordik. Xususan poytaxtimizda arzon va ko'tara mahsulotlari bilan tanilgan Farhod dehqon bozoriga kirishingiz bilan go'sht rastasiga ro'baro bo'lasiz. Mahsulot obedgacha ham qolmaydi, ko'pincha. O'zi qachon olib kelingan? Bizdachi bir kun oldin so'yiladi, go'sht so'yiladi. Azgini sindiriladi bu. Çünkü soyulganda issiq bo'ladi, bu qimillab turadi. Azgini kushxonalarda soyiladi. Kushxonada soyilib, o'sha zamonaviy kushxonalar bor hozir. Shuna kushxonada soyiladi. Tindirib, mana keyin bizga olib kelishadi, chop. Qanday tindiriladi? Hali demaydi. Katta kamera bo'ladi, o'sha go'shtda turadi. O'sha tindirib olib keldi. Go'shtli shonchini rang ro'yidan o'zi ko'rinib turibdi, svejiyligi. Shu yerda hammasi bugün de olsa tamam olur. Haa, bugün de olsa komiydi. Anı, çok güzel. Haa, anı, anı, anı. Demek ki siz, narxan arzon, değil mi? Kaçı mı böyle? 55. Ko'rib turganingizdek, bu sotuvchining to'g'ri va halol savdo qilayotganiga shubha qilmaganingiz tabiiy. Biroq bu rastadan biroz ichkarlasangiz, shunday bir holatga duch kelasizki, buni biz ham e'tibordan qochirishimizga oz qoldi. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi xodimlarining so'zlariga ko'ra, mazkur tadbirkor savdo qilayotgan rasta bunday holatda turishi mumkin emas ekan. Qolaversa, sotayotgan go'sht mahsulotlari antisanitar holatda saqlanmoqda. Odamlar iste'mol uchun sotuvga chiqarilgan mana bu go'sht mahsuloti polietilen paketda. Bu holatga sotuvchi shunday izoh berdi. Tadbirkorning savdo qilayotgan joyi masalasida bizning hech qanday e'tirozimiz yo'q. Buni bozor ma'muriyati o'z qo'liga olishi kerak. O'z navbatda xaridorga sifatli mahsulot sotilishini ta'minlash, ularning salomatligi jiddiy zarar yetkazadigan holatlarni oldini olish, buning uchun esa sanitariya gigiyena tartib qoidalariga qat'iy ravishda amal qilmoq lozim. O'rganishlar davomida bu kabi antisanitar holatda savdo qilayotganlarga tez-tez duch keldik. Masalan, mana bu tadbirkorning sotayotgan go'shti ochiq holatda saqlanmoqda. Xo'sh, bu qay darajada to'g'ri? Bu holatga iste'molchilar qanday fikr bildiradi? Ko'rasiz, antisanitar holatda. Endi siz shunga e'tibor berdingizmi? Berdim. Berdim. Ich so'radim ham. Qanaqa nima? Dumli qo'ygan. Dumli qo'yib bizga bo'lmaydi, deymi? Go'shtni turini mayli tushundik, lekin toza, notozaligiga e'tibor berasizmi? E'tibor obijatga beraman. Qolaversa, tadbirkorning veterinariya hujjatida ham kamchilik borligi aniqlandi. Agarki savdo komplekslarida iste'molchilarning huquqlari buzilgan holatlarda, eng avvalo iste'molchilar huquq va majburiyatlarini yaxshi anglab yetish kerak. Iste'molchilar huquqlari xarid qilayotgan mahsuloti yoki xizmatlar, uning turlari va sifati bo'yicha to'liq ma'lumot olishga haqlidir. Tadbirkor, ya'ni sotuvchi, iste'molchi tomonidan xarid qilmoqchi bo'lgan mahsulotlarni sotuvchi tomonidan qaysi turdagi, ya'ni jami mahsulotlarni, sifatlilik yorliqlari va yaroqlilik muddatlari va qaysi davlatda ishlab chiqarilganligi va qaysi tartibda saqlanishi, ya'ni qaysi haroratda, yuqori sovuq harorat yoki iliq issiq harorat saqlanishli to'g'risidagi ma'lumotga olishga huquqlari bor. O'zorikini bersa. Bu bamberdan o'tgandiki menimcha bu. Aha. Yo'q, qushxonaning kishi. Qushxonanikini bizlar unga beramiz, ular bizlarga keltirib buni beradi. Ha, demak qushxonada bor. Shukrat. Nima yozilgan? Shukrat. Muzaf, Muzaf. Shunaqa odam bormi shu yerda? Muzaf? Yo, men shuni o'qilmayapman. Jamshidmi, nima bu? Mana Ishonqulov bor. Ishonqulov man bilan. Muzaf demagan bu. Bu nima degan? Qo'y go'shti dedi. Nima degan bu? Qo'y go'shti dedi. Yo, qarang, xulosa xuddi mana shunaqa yoziladimi? Ishonqulovmi bu? Siz nomingizga berilyapti, to'g'rimi? Ishonqulov. İçki go'shti. Mana bu nima bu?
İşan kulüp kim? Ma. Bulacı? Kolmadı. Ne diyor bu? Bunu doktordan söyleriz. İşan kulüp mi anlayamadın? Ha şimdi adamla kılışımız geliyor da. İşan kulüp. Raşit ettiler. Lekin Raşit diken isim de uzuyor ya. Çünkü bana bu bozor mamuriyatı dedi. Laboratuvarya baktı bir laboratuvarya. Ağız kapatlaki bir yedi. Şundan anıklasık yakışı bulur. Laboratuvarya var. Raşit ake? Raşit ake? Ben Raşit ake gözüm yoktu. Ne var? Bormu? Raşit ake bir yolumuna bir git yapız, bunu izle op gibi yalnız. Doğru mu apa? Keçe giyen, doğru mu? Keçe giyen, bu bana 9. günü. 9. krem oldu. Siz 10. bulan kolası veriyorsunuz. Çünkü keçe giyen, böyle anaka kop geldi değil mi? Böyle satı bulganıdan koyan oldu. Bana bu adam kim o zaman adam? O satı için. Şunlar yakka tarttaki tatlık var mı? Yok ki bana bu kaçtır emcicini bakalım mı bu? Böyle tadbirkor, uzu, lichni uzu sotuvchi bo'lib turishadi. Ishon qolib Rashidman. Ha, Rashid. Ishon qolib Rashidligini biz qanaq bilamiz o'zimiz. Men savol bersam, men yakatdagi tadbirkorman. Xo'p. Faqat bizaniki jamoatchilik fikrini o'rganish, bu tekshirish yoki kimdir aybini topish emas. Oziq-ovqat mahsulotlarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida va ularga bozor sharoitidagi iste'molchilarimizga bozor sharoitlarini yaxshilash. Aniqlik kiritibsiz. Ishon qulub kimligi? Mana bu hozir boshqa odam kirib keldi. Yakatan tadbirkorda ishon qulub shu rashtagan o'zlari bo'lishlari kerak. Unga o'rtada dastavchik deganiga men bilmadim hozir mana boshqa odamga berilgan bu boshqa odamga. Balki ikkalasi birdir. Yo'q, bir emas. Ikkalasi. Tushundim. Bu mana bu mol suyib olib keladigan yo'q sotuvchisi bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Qanaqa qilib bilsak bo'ladi. Mana kilosini yozib qo'yibman. Yozganman. Bu Ishonqulov Rashidligini men bilaman. Endi hammani familiya, imi, otchisi bilan yozilmaganda familiyasini o'zim yozganman. Qatti ulgurganim, balkim otini ham yozib ketganman. Ham bitta anaqada otini ham yozganman. Endi otini yozmagan ekanman bugun. Lekin Ishonqulov Rashid shu. Bu pastavchik aytaman, bu bola olib kelib, topshirib ketadi. Bular sotadi bu bo'shni. Bo'shini ko'rganman mana qushxonadan stavkasi bor. Buni bitta masalan olib kelganini bunga berishi mumkin. Endi men olib kelayotgan odam pastavchikka o'zini anaqasida kimga berishi masalan. Odatda go'shtlar maxsus qog'ozlarda o'roqlik holatda sotiladi. Sababi go'shtning sifat darajasini me'yorda ushlash kerak. Ammo bu qog'ozlar bir necha marotaba ishlatilgach, tabiiyki o'ziga namlikni tortib olib, go'sht hajmi biroz og'irlashishi mumkin. Bu esa tarozibonni ham, xaridorni ham chalg'itishi tabiiy. Xo'sh, bunga mutaxassis nima deydi? Sotuvchilar-chi? Bu holat javob bermaydi. Javob bermaydi. Qog'ozlarga ham, masalan, iste'molchilar sotib olganda qog'ozlarga o'g'irlik qiladi, masalan. Bir kunda qancha qog'oz o'tishi mumkin iste'molchiga? Va taroziga totilgan payti anaqa bo'ladi. Bir kunda 10 kilo bo'lsa ham, 5 kilo bo'lsa ham, 2 kilo bo'lsa ham qog'oz ketadi. Bu tomonlarga ham qaratish kerak. Qog'oz ham bu yerda kilogramm o'ynaydi. Kun bo'yi bitta iste'molchidan bilinmagan bilan 20 ta, 30 ta, 40 ta, 100 ta iste'molchiga ko'rsatgandan keyin bir kunda mol sotaman deyapti. Masalan, 200 kilolik mol bo'lsa ham, ya'ni 2-3 kilo qog'oz o'tadi. Qog'oz o'tadi bu joyda. Demak, bu yerda qog'ozni hajmi ahamiyatga ega. Albatta ega bu yerda. Hisobga olish kerak sotuvchi. Albatta, umuman mutlaqo mumkin emas bu. Qog'oz alohida go'shtni o'zini taroziga qo'yish kerak. Qog'ozni o'zi qancha chiqadi? Qog'oz sotib beriladi oki. Ha? Qog'oz sotib beriladi oki. Qog'oz taroz hisoblanmaydi oki bizda. Qog'ozdan berasan oki. Qog'ozni o'zi bilan tortasizmi? Shunday oki, o'zini qo'yib beraman. Qog'ozni saqlaysiz faqat. Qog'ozda prosta go'sht quruq qolmasligini hisoblaydi oki. Go'sht yaxshi turadi. Bugun iste'molchilarimiz orasida kalbasa mahsulotlariga bo'lgan talabning ortib borayotgani ham sir emas. Lekin kalbasa mahsulotlarining barchasini ham to'g'ri va qonuniy yo'l bilan sotilyapti deya olmaymiz. Buning sababini mana bu kadrlardan ham ko'rib xulosa qilishingiz mumkin. Bu esa yashirin iqtisodiyotning bir ko'rinishi. Mana bu yerda
bu mahsulotni ishlab chiqarilgan muddati ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Tarkibi ham yo'q. Qishloq mahsuloti. Bir qara olasizmi? Har qanday mahsulotda mana o'zbek tilida mana muddati, tarkibi, ishlab chiqaruvchisi, ishlab chiqaruvchining telefon raqami, manzili va ishlab chiqarilgan muddati shunday bo'lishi kerak. Har qanday mahsulot. Mahsulot olmoqchimisiz? Xohlasangiz, ishlab chiqaruvchisini telefon qilib so'rashingiz ham iste'mol sifat. Mana ma'lum qishloq mahsulotlarini qarasangiz, na ishlab chiqaruvchisi, na telefon raqami, na muddati bor. Mutlaqo sotilishga bunday haqqi yo'q, sotishga ham bunday. Iste'molchi aldayapti bu yerda. Bo'ldi, bu nima deydi? Yashirin iqtisodiyotning bir ko'rinishi bu. Bu joyda qanaqa bo'ladi? Umuman bunday mahsulotni sotuvda turishi o'zi qonun talabiga javob bermaydi. Barchamiz sevib iste'mol qiladigan sut va qatiq mahsulotlarining qadoqlanishi, sotilishi qanday tartibda bo'lishi kerak? Oddiy xalq tili bilan aytganda, baklash idishlardagi sut va qatiq mahsulotlarini sotish sanitariya tartib qoidalariga to'g'ri keladimi? O'rganishlarimiz davomida ana shunday holatlarga ham duch keldik. Kim tomonidan qachon ishlab chiqarilgan hech narsasi yo'q-ku bu yerda? Tabiiyda bor. Tabiiy? Notabiiy bormi? Yo'q, foizlik bo'ladi, foizsiz. Umuman foizlimi, foizsizmi, tabiiymi, notabiiymi, bunaqasi holatda savdoga chiqish mumkin emas. Umuman shu orqali biror kishi, biror iste'molchi zarar ko'rsa, siz qanday buni bugun ishlab chiqarilgan isbotlay olasiz? Biror hujjat bormi bugun chiqqaningiz uchun? Ishga kelgan shu bo'lmasa sanab turibdi. U emas, mahsulot aslan o'zida bo'lishi kerak. Atrof uzundan uzun ko'cha bozoriga aylangan. Qara deb, bu joylar o'zi bozor ma'muriyatiga ham qaramaydi, bozorda ham ko'p muammolar shundan kelib chiqadi. Ya'ni tadbirkorlar, lekin bu narsaga ham qarab bo'lmaydi, ya'ni bozor ma'muriyati albatta bu yerda aloqador joy bor. Ya'ni bu holatda umuman sotilishi mumkin. Sotuvchi kim buni? Xola qara olasizmi? Bu orqali biz asosiy tirikchiligi ana shundan iborat bo'lib qolgan ba'zi tadbirkorlarning ishini og'irlashtirish yoki ularning faoliyatiga to'sqinlik qilishni emas, eng avvalo iste'molchilarning salomatligini asosiy o'ringa qo'yganmiz. Zero xarid qilayotgan har bir mahsulotimizni tekshirib, bilib olsak, albatta sog'lig'imizni ham nazorat qilib turgan bo'lamiz. O'rganishlarni Sergeli dehqon bozorida olib bordik. Aslida joyi muzlatgich bo'lish kerak bo'lgan mana bu go'sht mahsulotlari hatto maxsus qadoqlarga ham joylanmagan. Ma'lumki, hukumatimizning tegishli topshirig'i bilan joylarda arzonlashtirilgan erga xizmat yarmarkalari tashkil etilgan. Sergeli tumanidagi bozorlarda ham ana shunday yarmarkalardan bir nechtasi o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Biroq ko'pchilik bu arzon yarmarkalar faoliyatidan norozi. Boisini so'rasangiz, mahsulotlarni haqiqatan ham arzonlashtirilgan narxida sotilmasligini, narxi ustiga qo'shib sotishlarini aytishadi. Biz fuqarolarning bunday e'tirozlari o'rinlimi yoki asossiz ekanligini aniqlashga harakat qildik. Eng arzoni 55 ming, 58 mingdan olgan. Bu narxda qolasmi yo'qmi? Markalar, arzonlashtirilgan mahsulotlar. Yangi yil oldi 55 mingdan olganmiz. Hozir mana yangi yildan keyin ham ancha arzonlatib 8 ming. Juda yaxshi. Har qush niyat bormi? Bor, bor. O'z bir marta olgan edim, shu yerdan yaxshi chiqdi go'shtiga. Hozir qarasak, yana sotishayotgan ekan, shunga oldim. Ikkinchi marta kelib olasiz. Ha, ikkinchisi. Ilgari nech pul olgansiz? Unda shaqa narxi 48 ming. Berishgan 48 ming. Ha, berishgan. Guvohi bo'lganingizdek, sotuvchi belgilangan narxda savdo qilmoqda. Ba'zi xaridorlar esa go'shtning bunday narxda sotilishiga biroz shubha bildirishdi. Olingiz, yur sotib oling mana. Olamiz. Kerak mana 48 ming ekan. Eshitasizmi? 5 yilda. 48 ming ko'rib ko'zimga ishonmayapman. Yarmarka yo'q. O'rganishlarimizni bundan bir necha yillar oldin tuman hokimligi qarori bilan buzib yuborilgan eski Sergeli dehqon bozoridan olib bordik. Bu yer bugun ko'cha bozoriga aylangan. Soliq to'lovlarini esa aytmasa ham bo'ladi. Ular bu holatga quyidagicha izoh berishdi. Menga qarang, aka, mana bunaqa narsa, televizorga chiqarsangiz, televizorga siz olib kelib. Bular hammasi O'zbekiston Respublikasida chiqqan bu. Bu eksport bo'lmagan.
siz dokument talep kumasizden bolat. Dokumenti siz ozi kereli joyla ve nalugla talep kaladi. Yon otur gapirma. Bu bog'da yetishtirilgan. Yo'q. Uki canım. Doğru mu gapiring xola? Bu yerda 300 ta xalq bor. 300 ta xalqqa rasmda joy qilib berishdi. Davlat, davlat tushumiga ham tushish kerak. Men bitta kelib men o'tirdim. Davlat tushumiga tushish kerak. Nalogga pul to'lash kerak. Svetga, gazga hammasiga to'lash kerak. A joy rasmda yo'q-ku. To'xtab tur. Joy rasmda yo'q-ku. Rasmda yo'q. Rastı bu sütüle ne? O'ttiz yilda bir bozorda biz. Ma'mundo bola ma'mundo bo'ldi. 30 yildan beri shu yerdaman. Shu joyda? Bozor bo'lmagan. Bu yerda bozorda bo'lganmiz. Endi shu yerda qilib bersa yaxshi bo'lar edi. Ilgari bozorda ishlaganmisiz? Ha, shu bozordada. Endi men bozorda buzildi. Rasta bo'larmidi? Ha, rasta bo'ladi. Endi shu yerda sotamiz. U yerda savdo bo'lmaydi. Qachondan beri bu yerda bunaqa holat? Bunaqa holat 2 yil bo'lib qoldi. 2 yildan beri shu holatda turibmiz. Holat edimiz. Hatta mı polisler madem hatta vermeyiz. Vermeyiz. Salonlar. Salık var. Küçük hiç böyle vermeyiz. Holat yuzasidan Sergeli tuman hokimligi mutasaddilaridan izoh olishga harakat qildik. Ammo men bu hozir tashqarida savdo qilib yurman. Unga men javob beraman. Aytaldingmi? Bu o'ziga yo'lish yo'nalishi bor. Ularga hammasi bozorda ham taklif qilgan. To'g'ri, to'g'ri. Hozir dehqon bozoriga bordik, ular aytibdi. Biz yarimi ko'chib keldik biz. O'sha yerda tadbirkor, o'sha yerda tadbirkorlar yarimi ko'chib borgan. Ko'chib keldik. Lekin ular ko'chib kelgani yo'q. Bu ro'yxatdan o'tmasdan, hech qanaqa soliq to'lamasdan ularning og'zaki gapi. Bizani uni tekshirish boshqa vakolatimiz yo'q. Ularning gapida shunaqa nu u yoqda hozir dehqon bozorida joy bor. 70-80 o'rinli joy bo'sh turibdi. Uni ham ko'rib keldik. Zilola bozorida ham taklif keldi. Turibdi u yoqda. Masalan, bitta ko'rib keldik. O'sha yoqdan chiqqan maqsadidan keyin xalqni murojaat qildi. Muqozat murojaat qilgandan keyin biz keldik. Bu yerda yarmarka bozorini bilmasdik-da, to'g'risi. Bu yarmarka degan bozor yo'q. Yo'q, aytilib keldi. Aytilish bo'yicha. Atak dehqon bozori ichida bo'lgan. Dehqon bozor ko'chirilgan qaror bo'ldi. Birinchidan biz kelibsa, sizlarga dehqon bozor tarkibidagi bozorchami shu? Yo'q, yo'q. Oldin bo'lgan. Oldin bo'lgan, hozir ishdan emas. Hozir ko'cha. Ko'ch kelib ko'cha tursa. Aholi yuradigan yo'l. Ko'chirilgan o'zining joyiga. Bu joyga, lekin ular ko'chib bormagan bular. Ya ko'plar borgan. Hozir unda qarasangiz yarimda ko'p oldin bo'lmagan. Ha, yangi. Qaysi kim aytadi kim bo'lgan? Ha, u nima savdo qilyapti bunga men. Yo, shu to'g'ri. Biladiganini aytishim, bilmaydigan. Toshkent shahar Sergeli tumanidagi bozorlar hamda hududdagi ISK yarmarka deb ataluvchi bozor hududlarida o'rganishlar amalga oshirildi. O'rganishlar jarayonida yarmarka hududidagi eski yarmarka bozori buzilganligi tufayli 3 yil oldin aholilar, ya'ni tadbirkorlar ko'chada savdo faoliyatini amalga oshirayotganligi hamda ularga sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilmasdan savdo qilayotganligi sababi ularga hech qanaqa savdo qilishga sharoit bo'lmaganligi tufayli shunga majbur bo'lib fuqaro va tadbirkorlar savdo faoliyatini amalga oshirib kelmoqda. Fuqarolar bilan o'rganishlar o'tkazilganda ulardan suhbatlari bo'yicha tadbirkorlar hududda shu yaqin atrofda bozor qilib berishlikni va qonuniy davlat ro'yxatidan o'tib savdo faoliyatini tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishlikni bayon qilmoqda. Lekin 3 yildan buyog'iga hokimiyat vakillari tomonidan, Sergeli tuman hokimiyat vakillari tomonidan hech qanaqa natija bo'lmaganligi sababli ushbu tadbirkorlar shu yerda noqulay vaziyatda savdo qilishga majbur bo'lib kelishmoqda. Ushbu ko'rsatuvimiz orqali tadbirkorlarga tadbirli ish yuritishini va albatta joylardagi mutasaddilar ularga sharoit yaratishda doimo mas'ulligini eslatishni maqsad qilganmiz. Gap aholi salomatligi haqida ketar ekan, hamisha huquqlarimizni bilganimiz kabi majburiyatlarimizni ham esdan chiqarmasligimiz lozim.